O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Toshkent viloyatiga 2 kun davom etgan tashrifi hududni rivojlantirishda muhim voqea bo'ldi. Davlatimiz rahbari hududdagi bir qator shahar va tumanlarda bo'lib, zamonaviy korxonalar faoliyati, shaharsozlik, qishloq xo'jaligi sohasida boshlangan loyihalar bilan tanishdi. Mahallalarda bo'lib, oddiy odamlar bilan muloqot qildi. Bugun Nurafshon shahrida xalq deputatlari Toshkent viloyat kengashining navbatdan tashqari sessiyasi bo'lib o'tdi. Unda hududni kompleks rivojlantirishning asosiy yo'nalishlari va vazifalari atroflicha muhokama qilindi. Bugungi davr talablari juda o'tkir, mas'uliyat ham shunga yarasha. Chunki xalq dardi bilan yashash, odamlarning og'irini yengil, mushkulini oson qilishning zalvori baland. Bu fikr mamlakatimizda juda katta salohiyat va imkoniyatga ega. Toshkent viloyatiga ham birdek daxldor masala va holanki mazkur hududda ham islohotlarga umid bilan boqqan, o'z hayoti, turmushi qishlog'i, tumani, shaharida o'zgarish bo'lishini istagan minglab hamyurtlarimiz istiqomat qilmoqda. Nurafshon shahrida bo'lib o'tgan xalq deputatlari Toshkent viloyati kengashining navbatdan tashqari sessiyasida ana shunday dolzarb masala asosiy mavzu sifatida yana bir bor tahlil qilindi. Sessiyada O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev ishtirok etdi. Davlatimiz rahbari so'zining avvalida barchani yaqinlashib kelayotgan yasharish va yangilanish ayyomi Navroz bayrami bilan tabriklab o'zining samimiy tilaklarini bildirdi. Albatta, jonajon vatanimizga og'ir qishdan keyin untilib kutgan Navrozimiz kirib kelyapti. Oxirgi 20 yilda ham bundaqa og'ir, uzoq qish bo'lgan yo'q bizda. Shuning uchun mana shu sinovlardan eson-omon, sog'-omon o'tganimiz va hammalaring guvoh bo'ldilaringki, mana shu 20-chi yil faqat O'zbekistonimiz uchun emas, butun dunyo uchun bir sinovli yil bo'ldi. Birinchi kundan boshlab, xudo xolasa sinovli yilda biz yashashni ham, ishlashni ham o'rganamiz. Xudo xolasa sog'-salomat yursak, shu kunlar keladiki, bu sinovdan eson-omon, qudratli bo'lib chiqamiz deb aytuvdik. Xalqimizni fidokorona mehnati bilan hammamiz jipslashib, mana shunday bir balo bilan kurashganimiz o'zini natijasini beryapti. Har kuni tursak, Navro'zda hidi kelib, bahor hidi kelgan mana shu katta ulug' Navro'z bayrami bilan sizlarni tabriklab, mana shu zahmatkash Toshkent viloyati faollariga, xalqiga o'zimda chuqur minnatdorchiligimni va katta tabrikimni yetkazmoqchiman. Belgilangan reja va maqsadlarni ro'yobga chiqarishda koronavirus pandemiyasi o'z ta'sirini ko'rsatmoqda. Bunday murakkab davrda xalqimiz sog'lig'ini asrash uchun davlat tomonidan zarur choralar ko'rilyapti. Shuningdek, iqtisodiyotni rivojlantirish, tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash, ijtimoiy masalalarga vaqtida yechim topishga ham ustuvor ahamiyat berilmoqda. Mamlakatimiz rahbari bugungi vaziyatdan kelib chiqqan holda xotirjamlikka berilmay, ogohlikni kuchaytirish zarurligini ta'kidladi. Fursatdan foydalanib iltimos qilmoqchimanki, bu virus yonimizda yuribdi. Kechagi og'ir kunlarimizni unutmashimiz kerak. Eng avvalo bizga sog'liq, tinchlik kerak. Boshqa hammasini Xudo xolasa sabr toqat bilan, og'irlik bilan, vazminlik bilan qilamiz. Shifokorlarning tavsiyalariga e'tibor bermasak, natija qanday bo'lishini hech kim bilmaydi. Men birinchi kunda aytganman, bironta davlatda hozirgacha ham qanday qilib buni davolash tizim yo'q. Har bir davlat o'zining ichki imkoniyatlaridan qarab harakat qilyapti. Mana bugun ertalab ham lockdown e'lon qilyapti katta-katta davlatlar. Ko'payapti soni. Hali tugagan yo'q bu kasallik. Yana xuddi hech bola bo'lmagandek to'ylar 300-400 kishilik bo'layapti. Konsertlar 5000 kishilik bo'layapti. U faqat kimga zarar? O'zimizga zarar. Chet davlatlardan mutaxassislar olib kelib o'rgandik. Eng kerakli dori-darmonlarni, kerak bo'lsa zaxiralarni yaratdik. Juda katta harakat qildik. Rayonda rahbarlari, sektor rahbarlari, nuroniylarimiz, oqsoqollarimiz, mana mahallabay ishlash tizimimizni O'zbekistonda eng katta ustuvor yo'nalish qilyapti. Shuning uchun mahallani raislari mana islohotchi degan ibora paydo bo'layapti. Men o'ylayman, Toshkent viloyatida ham mana shu 1048 ta mahallani raislari befarq bo'lmasdan xuddi o'zini farzandlariga o'xshab mahalla xalqiga ogohlikka da'vat yana bir marta da'vat. Ana shunga juda katta e'tibor berish kerak. Ma'lumki, Toshkent viloyati mamlakatimiz taraqqiyotida yetakchi o'rin tutadi. Go'zal tabiati, unumdor zamini, noyob qazilma boyliklari bilan alohida ajralib turadi. Lekin keyingi vaqtlarda viloyatda shunga yarasha dadil harakatlar sezilmadi. Sanoat, qishloq xo'jaligi va xizmat ko'rsatish sohalarini rivojlantirish bo'yicha ulkan salohiyat to'liq ishga solinmadi. Birgina misol, o'tgan yili investitsiyalar hajmi 2019 yilga nisbatan 17%ga kam bo'lgan. Toshkent viloyatining salohiyatidan kelib chiqqan natija yo'q. Talabchanlik,
hozirgi zamonga munosib ustuvor yo'nalishlarni joyiga qo'yish va 2,994,000 aholimizni kayfiyatini, roziligini mana koronavirus paytida temir daftar paydo bo'ldi. Nima degani temir daftar, nima degani ayollar daftari, yoshlar daftari, joyida o'tirgan hokimlar, sektor rahbarlari oldin nomiga ishlardi. Xohlasa yoshlar ayollar bilan gaplashardi yo kam ta'minlangan, kambag'al oilalarni bilib bilmaslikka olardi. Endi davlat miqyosida u qonunga aylangan. Qonun degani prezidentni talabi shuki, ularga xohish emas, majbur e'tibor qilishga. Majbur. Men Toshkent viloyatiga juda katta marralar qo'ydim. Muhit mutlaqo o'zgarish kerak. O'rta bug'undagi rayondan boshlab hamma rahbar o'ziga mas'uliyat olmayapti. Amalni xohlaydi, aravani tortmaydi. Amal hammaga yoqadi. Lekin amalda tagida mas'uliyat va javobgarlik bor, arava bor, xalq orqamizda turibdi. O'rganib qolgan shu. Dalada yuramiz, paxta qilamiz, g'alla qilamiz. G'alla bilan paxtani manfaat qilish kerak. Agar shu rayonda hokimi klasterlarni joy-joyga qo'ysa, bu paxtaga aralashish kerak emas. Toshkent viloyatida ekilgan paxta 50 sentr bo'lmasa, u manfaat bermaydi kelajakda. G'allani 100 sentrga chiqarmasak, g'alla ekish kerak emas. Kecha ham klasterlar bilan gaplashdim. Klaster bo'lgan rayonda ishsiz bo'lish kerak emas. O'sha klaster prezident yaratgan, O'zbekiston davlati yaratgan imkoniyatlardan xalqqa yelkadosh bo'lish kerak. Bu birinchi, ikkinchidan hamma klaster yozib olsin. Fermerning manfaatlarini tan olmagan klaster klaster bo'lmaydi. Fermer bo'lish ham oson emas. Klasterlar paxtani qayta ishlab chiqarish bilan birga innovatsion investitsiya olib kelishga asoschilar bo'ladi ular. Paxtani 50 sentnerdan kam olgan klasterdan yerda olamiz. Mendan so'rasalaring, sani nima qiynaydi Toshkent viloyati? Yerga bo'lgan munosabat. Yer talantaroshlik, yerning egasi yo'q. Yo'q yerning egasi, hokim ham emas, davlat ham emas, hukumat ham emas, bilmayman kim. Poraxo'rlar egasi. Kim kimga sotib yotdi yerni? 3-chi, 4-chi, 5-chi, 10-chi odam oladi. Qo'rqmasidan davlatni yerni hamma sotib yotdi. Bironta kengash a'zolari, deputatlar prezidentga yo oliy majlisga so'rovnoma yozaylik. Bizning yerimizning egasi bormi? Xalqnikimi bu? Yo 4-ta, 5-ta korrupsiya bilan shug'ullanayotgan odamlarnikimi bu yer degan savol bironta deputatdan chiqqan yo'q. Agar Toshkent viloyatida yerni joyiga qo'ymasalaring, hech qachon bizga barakasini bermaydi. Toshkent viloyati bo'yicha alohida qonun qabul qilamiz yerga bo'lgan munosabat. Rayondagi hokimlar ko'rib ko'rmaslikka olib yurish bu xiyonat. Bir paytlari Toshkent viloyatini texnologiyasi bo'lgan davrlar bo'lardi. Hamma kelib Toshkent viloyatidan o'rganardi. Mana 30 yildan qaysi sohada tajriba bo'ldi? Qishloq xo'jaligidami, sanoatdami, tadbirkorlikdami, xizmatlardami? Toshkent viloyatida mana shu xizmatlar respublikamizda eng oxiri. Turizmdami? Toshkent viloyatining turizm salohiyati eng yuqori, lekin shuncha qarorlar qabul qilyapti, shuncha pullar beryapti, 200 million yevro, 150 million dollar va hokazo. Hali ham biz kutgan natija bo'lmayapti. Toshkent viloyatidagi vaziyat meni bugun rahbar sifatida juda tashvishga solyapti. O'zim nazoratga olaman. Toshkent viloyati bilan o'zim shug'ullanaman. Qanday og'ir bo'lmasin. Sessiyada tashkiliy masala ko'rildi. Davlatimiz rahbari Toshkent viloyati hokimi vazifasini bajarib kelayotgan Davron Hidoyatov nomzodini viloyat hokimi lavozimiga tavsiya etdi. Davron Hidoyatov 1976-yilda Toshkent shahrida tug'ilgan. 1996-2009-yillarda bank tizimida, 2014-yilgacha avtosanoat tarmog'ida faoliyat yuritgan. 2014-2020-yillarda xususiylashtirish va raqobatni rivojlantirish davlat qo'mitasi raisi, Chilonzor tumani hokimi, Toshkent shahar hokimining birinchi o'rinbosari lavozimlarida ishlagan. Xalq deputatlari, viloyat faollari so'zga chiqib, nomzod haqida o'z fikrlarini bildirdi. Shuningdek, hudud rivojiga to'siq bo'layotgan masalalar, ularni samarali hal etish yo'llari, erishilayotgan yutuqlar ham ochiq-oydin tilga olindi. Ovozga qo'yish natijalariga ko'ra Davron Hidoyatov Toshkent viloyatining hokimi etib tasdiqlandi. Shundan so'ng prezidentimiz hududni kompleks rivojlantirish bo'yicha asosiy yo'nalishlar va vazifalarga e'tibor qaratdi. Bunda avvalo tadbirkorlikni rivojlantirish va aholi bandligini ta'minlash, shu orqali ularning daromadi va xarid qobiliyatini oshirish, kambag'allikni qisqartirishga ustuvor ahamiyat beriladi. Viloyatda yangi mahallabay va fuqarobay ishlash tizimi joriy etilib, 1048 ta mahallaning har biriga aholi muammolarini o'rganish, biznesni boshlash va kredit olishda yordam berish uchun 720 nafar bank xodimi biriktirildi. Shuningdek, har bir mahallaning o'sish nuqtalarini aniqlash, ularni rivojlantirish rejasini ishlab chiqish va ijrosini ta'minlash uchun boshqaruv ofislari tashkil etilib, aniqlangan muammolarni tezkor bartaraf etish maqsadida muvofiqlashtiruvchi guruh faoliyati yo'lga qo'yildi. Bu muhim jarayonda
markaziy idoralar rahbarlari, bosh vazir o'rinbosarlari, vazirlar, banklar raislari ham ishtirok etadilar. Viloyatdagi tuman va shaharlarning salohiyati va rivojlangan tadbirkorlik yo'nalishlaridan kelib chiqib, endilikda 4 ta zonaga bo'lindi. Birinchi zona yirik sanoat korxonalari rivojlangan Bekobod, Olmaliq, Angren, Chirchiq, Ohangaron, Yangi yo'l va Nurafshon shaharlari. Ikkinchi zona meva sabzavotchilik va kichik ishlab chiqarish sohasi rivojlangan Qibray, Zangiota, Toshkent, Yangi yo'l, Yuqori Chirchiq, O'rta Chirchiq tumanlari. Uchinchi zona qishloq xo'jaligiga ixtisoslashgan Bekobod, Buka, Quyi Chirchiq, Oqqo'rg'on, Piskent va Chinoz tumanlari. 4-chi zona turizm salohiyatiga ega Bo'stonliq, Parkent va Ohangaron tumanlari. Yig'ilishda har bir zonani rivojlantirish bo'yicha dastur ishlab chiqib, taqdimot qilish topshirig'i qo'yildi. Endi viloyatda tadbirkorlarning muammolarini hal etish uchun alohida kengash tashkil etiladi. Tadbirkorlar ko'targan yer ajratish muammosini hal etish maqsadida qishloq xo'jaligida foydalanilmaydigan yer maydonlarini tajriba tarqasidagi sodda va shaffof mexanizmi joriy etiladi. Bu yil viloyatda oilaviy tadbirkorlik dasturlari doirasida 400 milliard so'm ajratish rejalashtirilgan. Bu yetarli bo'lmaganligi sababli 600 milliard so'm beriladigan bo'ldi. Tadbirkorlik loyihalarini moliyalashtirishga esa qo'shimcha 50 million dollar ajratiladi. Ehtiyojmand oilalar aniqlanib, ularni temir daftarga kiritish va mehnatga layoqatli a'zolarini ishga joylashtirish bo'yicha ishlar izchil davom ettiriladi. Joriy yilda mahallabay ishlash tizimi asosida 150 ming nafar ishsiz aholining bandligi ta'minlanadi. Bu borada ishga marhamat monomarkazi va boshqa kasb-hunarga o'qitish markazlari zimmasiga ham muayyan vazifalar yuklatildi. 2021-2022 yillarda sanoat, xizmat ko'rsatish va qishloq xo'jaligi sohasida jami qiymati 120 trillion so'm bo'lgan 1108 ta investitsiya loyihasi amalga oshiriladi. Jumladan, umumiy qiymati 34 trillion so'm bo'lgan 1060 ta hududiy loyiha, 86 trillion so'mlik 48 ta tarmoqlar loyihasi ro'yobga chiqariladi. Xususan joriy yilda Turkiya kompaniyalarining 450 million dollar to'g'ridan-to'g'ri investitsiyasi hisobiga Qibray tumanida umumiy qiymati 710 megavatt bo'lgan 2 ta issiqlik elektr stansiyasi ishga tushiriladi. Shuningdek, Bo'stonliqda 1 milliard 48 million dollar sarmoya evaziga jami quvvati 540 megavatt bo'lgan 2 ta gidroelektr stansiyasi qurilishi rejalashtirilgan. Kon metallurgiya, energetika, to'qimachilik, kimyo, elektrotexnika, farmatsevtika, qurilish materiallari sanoati, qishloq xo'jaligi va turizm asosiy driver sifatida belgilandi. Ko'plab tashkiliy sessiyalarda ishtirok etganman, lekin bugungiga o'xshagan o'ziga xos qo'yilgan muammolari yechimini shu darajada aniq, lo'nda, shu xalqimizni rozi qiladigan, xalqimizni xushvaqt qiladigan, xushbaxt qiladigan shuncha qarorlar, shuncha imkoniyatlar yaratildiki, biz deputatlar, senatorlar rosti boshimiz ko'kka yetdi. Prezidentimizni viloyatlarga tashrifini nafaqat Toshkent viloyati xalqi, butun barcha viloyatlar orziqib kutadi. Chunki prezidentimizni har bitta viloyatga tashrifi bilan birga quvvat, baraka ergashib boradi. O'sha viloyatga payiz ergashib boradi. Bu o'sha viloyatda bir o'zini oxidan tugun tugib armon bo'lib turgan insonlarni ko'zi yo'lga to'rt bo'lib turganlarni qancha muammolari hal bo'ladi. Va mana shuni bugun tasavvur qiling. Hech bir bugungi Toshkent viloyatiga ajratilayotgan mablag'lar xuddi mana nazarimda raqamlarga sig'mayotgandek. Masalan 500 million dollar kelayotgan pulni naqd pul, bu kelgan pulda kelganda ajratamiz emas. Kelgan pulni shu 190 millionini qishloq xo'jaligini taraqqiyoti uchun, qishloq xo'jalik mahsulotlarini qayta ishlab chiqarish uchun sarflanayotgani. Maktabgacha tarbiya muassasalari yo'q, bolalar bog'chalari yo'q joylarda bog'chalarni tezkorlik bilan qurilishi, maktablarga ajratilayotgan mablag'larni hammasida prezidentimizni avvalambor shu Toshkent viloyati xalqiga e'tibori, poytaxt viloyat, haqiqatda ham poytaxt viloyatidek bir o'rin, o'zini o'rniga qadriga xos yashashi kerak bo'lgani uchun shuncha imkoniyat. Endi nima qoldi? Toshkent viloyati ahliga
bir yoqadan boch qazib faollariga birlashib hamkor bo'lib, hamdard bo'lib, o'zini tumanlarini, shaharlarini, hokimlarini yonida turib, ayniqsa mahalliy kengash deputatlari o'zini huzuridan, halovatidan kechish kerak. Bugungi sessiya har bittamiz uchun juda katta bir hayot maktabi bo'ldi. Har bittamiz zimmamizga juda katta bir farzand sifatida ham, deputat sifatida ham, senator sifatida ham juda katta mas'uliyat yukladi. Uchrashuvda viloyatda qo'shimcha loyihalarni amalga oshirish bo'yicha ham katta rezervlar borligi, foydalanilmayotgan noruda konlari negizida klaster usulda zamonaviy qurilish materiallari ishlab chiqarish zarurligi ta'kidlandi. Shu bilan birga viloyatdagi bo'sh turgan obyektlarda ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish nuqtalari, bundan tashqari 14 ta yangi kichik sanoat zonasi tashkil etiladi. Muloqotda qishloq xo'jaligi mahsuloti ishlab chiqarishni ko'paytirish navbatdagi ustuvor yo'nalish sifatida belgilab berildi. Endi to'qimachilik klasterlari o'zlari faoliyat yuritayotgan tumanda ishsiz aholining bandligini ta'minlashga mas'ul bo'ladi, dedi mamlakatimiz rahbari. Shundan kelib chiqqan holda 14 ming gektar foydalanishdan chiqqan, 47 ming gektar lalimi va yoylov yerlar o'zlashtiriladi. Joriy yilda 18 ming gektarda suv tejovchi texnologiyalar tatbiq etiladi va irrigatsiya meliorasiya tadbirlari hisobiga 800 million metr kub suv tejab qolinadi. 16 ming gektarda yangi bog' va tokzorlar barpo qilinadi. Yuqori Chirchiq, O'rta Chirchiq, Zangiota, Qibray, Yangiyo'l, Toshkent, Ohangaron tumanlarida 400 gektarlik issiqxonalar ishga tushiriladi. Buning uchun xalqaro moliya institutlarining 200 million dollar mablag'i jalb etiladi. Bir mahalla bir mahsulot tamoyili asosida har bir mahalla qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirishga ixtisoslashtiriladi. Pillachilik va ipakchilik ham rivojlantiriladi. Toshkent viloyatiga bo'lgan tashrif davomida shunday katta imkoniyatlar yaratildiki, Toshkent viloyatida qishloq xo'jaligiga alohida e'tibor qaratildi. Chunki bunday imkoniyatlar, bunday suv resurslari, yer resurslari bironta viloyatda yo'qligini ta'kidlab, bir necha marta ta'kidlab, mana shunga qaratildiki, qo'shimcha odamlarga ish o'rin yaratib berishimiz kerak. Qaysi sohada? Ba'zi bugungi kunda qishloq xo'jaligida juda ko'p odam band, ayniqsa Toshkent viloyatida. Shuncha mana kecha taqdimot davomida 700 million dollarlik loyihalar to'g'ridan-to'g'ri taqdimot etildi. Bundan tashqari bugungi bo'lib o'tgan majlisda alohida topshiriq bo'ldi. Yana 200 million dollarlik. Bu degani hisob-kitob bo'lganda 7-8 trillion mablag' faqat qishloq xo'jalik sohasiga ajratiladi. Bunda hamma narsa ko'zda tutilgan: bog', tok yaratish, bog'zorlar tashkil etish, qolaysa bir yilda 16 ming gektar jami bog' va tokzorlarni yaratish Toshkent viloyatida juda katta ko'rsatkich. Bundan tashqari mana issiqxonalarni tashkil etish Toshkent viloyatida eng muhimi sanoat usulida deyaptilar. Toshkent viloyatiga qishloq xo'jaligi sanoat usulini olib kelinglar. Endi faqat boyagi mahsulot yetishtirish emas, uni qayta ishlab, qadoqlab hamda xaridorlarga yetkazish eng muhimi eksportga jo'natish. Xolaysa bugun qo'yilgan eng katta marra mana 1 milliard dollarlik Toshkent viloyatiga eksport qilish kerak. Albatta buning ichida qishloq xo'jalik mahsulotlari ham o'zi o'rnini topadi. Toshkent viloyatining o'zida mana 2021-2022 yillar davomida 61 ming gektar yerlar o'zlashtiriladi. Shundan 14 ming gektar oldindan ishlab oboratdan chiqib ketgan yerlar bo'lsa, 47 ming gektar yaylov va lalmi yerlari o'zlashtirilib, o'sha yerda juda katta loyihalar amalga oshirilib, eng muhimi ishchi o'rinlar yaratiladi. Qolaversa klasterlardan keng foydalanish, ularning imkoniyatlaridan foydalangan holatda har bir klaster xo'jalik qishloq xo'jaligida qo'shimcha ish o'rinlarini yaratish, har bir klaster salkam 10 mingdan ishchi o'rin yaratsa, bu albatta juda katta yutuq bo'ladi. Ikkinchi tomondan, demak, qishloq xo'jaligini ham ilm asosida rivojlantirib, mahsulotni keskin 2-3 barobar ko'paytirish imkoniyati yaratiladi. Joriy yilda viloyatda ipoteka dasturi asosida 3500 kvartirali ko'p qavatli uylar quriladi. 1970 ta oilaga ipoteka krediti uchun subsidiya beriladi. Obod qishloq va obod mahalla dasturlari doirasida 44 ta qishloq va mahallada ichimlik suv va elektr tarmoqlari, ichki yo'llar, ijtimoiy soha obyektlarida ta'mirlash, tiklash ishlari bajarilib, 128 ming aholining turmush sharoiti yaxshilanadi. Viloyatda joriy yilda 142 km ichimlik va oqova suv tarmoqlarida qurilish, ta'mirlash ishlari bajarilib, 101 ming nafar aholining suv ta'minoti yaxshilanadi. Kanalizatsiya, transport, yo'l, isitish tizimlariga doir to'planib qolgan muammolar tizimli hal etiladi. Birgina ichimlik suv, kanalizatsiya, yo'llar, muhandislik tarmoqlarini yaxshilashga qo'shimcha 50 million dollar ajratiladigan bo'ldi.
İctimoiy sohaga doir vazifalar haqida so'z borarkan, davlatimiz rahbari maktabgacha ta'lim qamrovini joriy yilda 54% dan 66% ga yetkazish vazifasini qo'ydi. Biz deputatlarimiz qattiq xulosa chiqarishimiz kerak. Haqiqatan biz prezidentimiz oldimizga qo'ygan maqsadni to'g'ri foydalanishimiz kerak deb o'ylaymiz. Mana ijtimoiy sohani olib qaraydigan bo'lsak, maktabgacha ta'lim muassasalarini rivojlanishi bo'yicha 54% dan 66% ga yetkazishimiz. Buni qanday qilib yetkazamiz? Oilaviy maktabgacha ta'lim muassasalarining ochilishi, qolaversa mana 40 ta maktabimizni qurilish ishlarini o'zlari ta'kidlab bergandek, shularni tashkillashtirishli. Qolaversa 18 ta matematika faniga, fizika faniga ixtisoslashgan maktablarni ochilishini ham aytib o'tdi. Yana bitta bizni yoshlarimiz uchun xursand bo'ladigan tarafini oladigan bo'lsak, Toshkent axborot texnologiya universitetini Nurafshon filialini bizni Nurafshon shahrida tashkil etilishi biz yoshlarimiz uchun mana imkoniyat deb bilishimiz kerak. Ayol qizlarimizni kontrakt pullarini to'lab berish bu hiç davlatda bo'lmasa kerak menimcha. Qolaversa Chirchiq pedagogika institutida turizm fakultetini ochilishini ham mana biz yoshlarimiz uchun imkoniyat deb bilamiz. Oldimizga qo'ygan maqsadlar biz barcha yoshlarimiz bilan birgalashib erishishimizni qayta-qayta biz deputatlarimiz yetkazishimiz kerak. Mana prezidentimiz ta'kidlaganidek, birinchi ovozni men yoshlardan eshitaman, ikkinchi ovozni ayollardan eshitaman deganidek, ayollarni uchun ham 283 milliard so'm mablag' ajratilib, ularni imkoniyati uchun sharoitlar yaratib beryapti. Shundan kelib chiqish kerakki, 10 ming nafar ayolimiz ish bilan band bo'ladi degan. Ishsiz ayollarimizni bandligini ta'minlash bo'yicha ham sharoitlar yaratilayotgandan biz xursand bo'lishimiz kerak. 6-chi yo'nalish sifatida yoshlar va ayollarni har taraflama qo'llab-quvvatlashga e'tibor qaratiladi. Toshkent viloyatida 41 ming nafar yoshlar amaliy yordam berish uchun yoshlar daftariga va 38 ming nafar xotin-qizlar ayollar daftariga kiritilgan. Endilikda ularni ish bilan ta'minlash, yer ajratish uchun choralar ko'riladi. Shuningdek, har bir tuman va shaharda bittadan yoshlar sanoat va tadbirkorlik zonasi tashkil etiladi. Prezidentimiz biz yoshlarga juda ham katta e'tibor qaratyapti. Mana bugungi prezidentimizning tashriflarida o'z taklifimni bildirdim. Taklifim shuna iboratki, tadbirkorman, Qoraqta asnonlar xususiy korxonasi rahbariman hamda Ohangaron tuman kengashi deputatiman. Hozirda 4 milliardlik loyiha, 3 qavatli binoni qurib bitirdim. Bu joyimda turli xil yo'nalishlarda tadbirkorligimni kengaytirmoqchiman. Tikuvchilik yo'nalishi bo'yicha go'zallik saloni, non va non mahsulotlari ishlab chiqarish, hozirgi kunda mana qurilishlar olib borilmoqda. Mini stadion, voleybol maydonchasi, aholiga servis xizmat ko'rsatish kompleksi qurilishlar olib borilmoqda. Shu tadbirkorligimni kengaytirishim maqsadida binoim jihozlanishida 1 milliardlik loyiha asosida kredit so'radim. Bu 1 milliard berilganda hududimizdagi yoshlar hamda ayollar daftardagi yoshlarimizni hamda ayollarimizni bandligini ta'minlayman. Albatta ijobiy hal bo'ldi. Mana hozir 1 milliardlik kredit ajratilishida amaliy yordam ko'rsatdilar prezidentimizni. Bunday ishonchlarini oqlashga harakat qilaman. Paxta yetishtiruvchi 8 ta tumanda klasterlar tomonidan tikuvchilik korxonalari ishga tushirilib, ayollarning tadbirkorlik faoliyati rag'batlantiriladi. Og'ir turmush sharoitidagi 138 nafar ayolga uy xarid qilish uchun boshlang'ich badal to'lab beriladi. 2021-2022 o'quv yilida oliy o'quv yurtiga kirgan, ota-onasidan biri yoki turmush o'rtog'i vafot etgan 100 nafar xotin-qizning kontrakt to'lovi viloyat hokimligi tomonidan, 120 nafarining to'lovi esa oliy o'quv yurtlari tomonidan to'lab beriladi. Har bir yo'nalish uchun albatta katta mablag'lar yo'naltiriladi. Bu esa tashabbuslarning hayotiyligi va xalqqa yengillik yaratishini anglatadi. Bosh vazir o'rinbosarlari, vazirlar, viloyat, tumanlardagi 4 ta sektor rahbarlari prezidentimiz tomonidan belgilab berilgan ustuvor vazifalar ijrosini tashkil etish yuzasidan xalq deputatlari oldida hisobot berdilar. Davlatimiz rahbari shahar va tuman studiyalaridagi aholi bilan suhbatlashib, ular bildirgan takliflarni qo'llab-quvvatladi. Uchrashuvda so'z olgan faollar, turli soha vakillari, yoshlar davlatimiz rahbari belgilab bergan yo'nalishlar albatta hudud hayotida odamlar taqdirida katta o'zgarishlar yasashi bu jarayonda viloyat ahli javobgarlik hissi bilan yashashi lozimligini ta'kidladilar. Bir so'z bilan aytganda hududning yaqin istiqboli uchun yo'naltiriladigan 120 trillion so'm investitsiya bu kichik mablag' emas. Shu paytgacha Toshkent viloyatiga buncha katta mablag' berilmaganligini hisobga olsak, poytaxtga yondash viloyatda endi juda katta o'zgarishlar bo'lishini ilg'ash qiyin emas. Shuning o'zi kechagi kun bilan bugunni yanada chuqur taqqoslash imkonini beradi va shukronalik, fidoilik, mas'uliyat bilan mehnat qilishga undaydi. Xalq deputatlari Toshkent viloyat kengashining sessiyasidan so'ng prezident Shavkat Mirziyoyev Nurafshon shahrining istiqboldagi
rejalari hududda amalga oshadigan qurilish obodonlashtirish loyihalari bilan tanishdi. Ma'lumki 2017-yil Toshkent viloyati markazi Nurafshon shahriga ko'chirilgan 2018-yilda Vazirlar Mahkamasining qaroriga muvofiq hududdagi 246 gektardan ziyod yer viloyatning ma'muriy markazini barpo qilish uchun ajratilgan edi. Davlatimiz rahbari 2019-yil iyun oyida Nurafshon shahriga tashrifi chog'ida viloyatning yangi markazini rejalashtirish ishlari bilan tanishib, zarur ko'rsatmalar bergandi. Bosh rejaga muvofiq bu yerda Toshkent viloyati hokimligi, vazirlik va idoralar boshqarmalari, banklar, madaniyat muassasalari, ijtimoiy obyektlar jami 450 ga yaqin zamonaviy inshootlar qurilishi rejalashtirilgan. Yangi shaharda aholi uchun barcha sharoitlar yaratish, infratuzilma va kommunikatsiyalarni yangilash ko'zda tutilgan. Bu yerdagi qurilish ishlari 3 bosqichda to'liq aqlli texnologiyalar asosida olib boriladi. Ayni paytda shaharning Toshkent yo'li ko'chasida 130 ga yaqin ko'p qavatli bino va inshoot qurilishi rejalashtirilgan. Ushbu ko'cha bo'yidagi bir qavatli eski imoratlar o'rnida 7 va 9 qavatli turar joylar, boshqarma va tashkilotlar binolari, servis shaxobchalari, salomatlik markazlari, gipermarketlar qurilmoqda. Kelajakda barpo etiladigan shaharchada 77 mingdan ziyod aholi yashaydi, o'qiydi va ishlaydi. Uning boshqa shaharlardan farqli tomoni bu yerda ko'p qavatli turar joylar, dam olish zonalari va biznes markazlardan tashqari viloyat boshqarmalari, 22 ta oliy va o'rta maxsus ta'lim muassasasi uchun binolar quriladi. Davlat tashkilotlarida o'rta hisobda mingdan ziyod kishi ish bilan ta'minlansa, o'quv maskanlarida 6 mingdan ortiq yosh ta'lim oladi. Yerosti muhandislik kommunikatsiyalarini joylashtirishda foydalanilayotgan kollektor qurilish sohasida yangi texnologiya bo'lib, O'zbekistonda birinchi bo'lib aynan Nurafshonda qo'llaniladi. Shu yerning o'zida Toshkent viloyatida madaniyat, ta'lim, sog'liqni saqlash sohalarini rivojlantirish chora-tadbirlari yuzasidan taqdimotlar ham o'tkazildi. Mamlakatimiz rahbari madaniyat sohasiga to'xtalar ekan, qilinadigan ishlarimiz ko'p dedi va o'z tavsiyalarini berdi. Har bir bola kamida bitta musiqa asbobini mukammal tarzda chalishi kerak va ularda iqtidor bor deb ta'kidladi prezident. Biz birinchi navbatda qishloqlarga, olis hududlarga e'tibor qaratishimiz lozim. U yerda iste'dodli yoshlar juda ham ko'p. Aholiga madaniy xizmat ko'rsatish deyarli 25% gina faoliyat yuritadi Toshkent viloyatida. Demak, 71 ta madaniyat markazlaridan bugun 26 tasi umuman faoliyat yuritmayapti. Demak, ta'mir talab binolari va jihozlari yo'q va yana shundan 20 tasi jihozlarda juda katta muammo bor. Mana shu muammolarni tez bartaraf qilish nuqtai nazaridan biz hozir xalq ta'limi bilan hamkorlikni yo'lga qo'ydik, ya'ni qo'shma qaror qabul qildik. Toshkent viloyatining 250 ta maktabiga bizni 90 ta xodimimiz, ya'ni madaniyat xodimlarini biriktirib, ya'ni o'sha to'garak rahbarlarini biriktirib, hozir 250 ta maktabni o'sha bo'sh xonalaridan madaniyat markazlari, ya'ni maktabda madaniyat markazi degan yangi loyihani biz qaror qabul qildik xalq ta'limi bilan va albatta buni aniq vazifalar yuklatildi, mas'ullar belgilandi va bu joylarda to'garaklar tashkil qilish bilan biz ko'proq aholiga madaniy faoliyat ko'rsata olamiz. Prezidentimiz oldimizga vazifa qilib qo'ygan edilar. Ya'ni mana shu har bir o'quvchi, ya'ni attestatida o'sha musiqa fanidan bahosi bo'lsin degan topshiriq bergan edilar. Xalq ta'limi bilan birgalikda ustozsiz biron bir soz chalishni o'rganish uchun qo'llanma yaratdik. Ya'ni shu qo'llanmada bugun o'sha texnologiyalardan foydalangan holda bugun hammamiz bilamiz, har bir xonadonda yoki har bir o'quvchining qo'lida ham kerak bo'lsa smartfonlari bor. Bemalol mana shu smartfonlardan foydalanib, demak o'sha QR kod orqali bemalol umuman musiqa maktabiga qatnamasdan ham, hatto uyida o'tirib ham biron bir soz chalishni o'rganish imkoniyatini beradi. Musiqa nazariyasini biladigan bitta pedagog bemalol boshqara oladi hammasini. Mana shu qaysi sozga, demak sozni o'rganishni xohlagan bolaga bitta pedagog bemalol hammasini o'rgatib nazorat qila oladi. Haqiqatda Toshkent viloyati juda ham chanqagan. Aynan mana shu madaniy faoliyatni bu yerda yetishmayotganligi yaqqol ko'rinib qoldi mana shu jihatdan. Prezidentimizga barcha loyihalarimizni taqdimot qildik. Deyarli hamma loyihamiz qo'llab-quvvatlandi. Butun xalqimizga buni bemalol taqdim etishimiz mumkin. Maktabgacha ta'lim to'g'risida gap ketganda mamlakat rahbari bolani barkamol tarbiyalash uchun zamonaviy metodika, multimedia, o'yin shakllaridan foydalanish kerakligini ta'kidladi va alohida qayd etdiki, biz mamlakatimizning kelajak avlodlari haqida gapiryapmiz. Agar maktabgacha ta'lim
sohasida natijalarga erishsak, deyarli barcha muammolarni hal qilamiz. Xalq ta'limi sohasida Toshkent viloyatida haligacha ko'plab muammolar mavjud. Avvalo, muammolarni aniqlash va to'g'ri tahlil qilib, aniq tashxis qo'yish, so'ngra ularni tizimli va har tomonlama hal qilish choralarini ko'rish lozim. Xalq ta'limi vazirligi va Madaniyat vazirligi hamkorlik qilib, turli yo'nalishdagi to'garaklarni rivojlantirishga alohida ahamiyat berishi lozim. Prezidentimiz oldimizga aniq vazifa qo'yganlar, ta'lim sifatini oshirish. Toshkent viloyati Toshkent shahri bilan kompleks qaralish kerak. Qaraladigan bo'lsa, Toshkent shahri mana yashil bo'lib turibdi-da, kartada ham ko'rsangiz. Atrofi asosan qizil bo'lib turibdi. Sababi shu atrofda yashaydiganlar imkon boricha Toshkentga olib kelib harakat qiladi. Shuning uchun ham biz hozir o'zimizga strategiya qilmoqchimizki, shu atrofdagi tumanlardagi maktablarni birinchi navbatda ham moddiy texnik bazasini remonti, jihozlashi va shu bilan birgalikda o'tdi o'qituvchilarni malakasini oshirish masalasiga alohida shunaqa strategiya qildi. Chunki bu endi Toshkent viloyatining alohida spesifikatsiyasi. Avvallari faqat kitob chiqardi. Hozir mana bu yildan kitob yoniga mashq daftari, mana kitob bo'ladi. Nima yangilik ko'rsatdingiz bugun? Kitob yonida mashq daftari, ya'ni mashq daftarida u narsani yozadi. Yoki masalan, tasviriy san'at bo'ladigan bo'lsa, tasviriy san'atda mana chizadi. Chizganini mana bo'yaydi. O'qituvchi kitobi deganda nima bor? Mana har bir o'qituvchiga kirgandan keyin uni resursiga kirib, mana istalgan o'qituvchi xolisa darsligini taqdimotni, video darslarni, metodikani yer resursdan ko'chirib oladi. Avvallar bittagina kitob chiqqani uchun birinchi sinf musiqa daftarini o'ziga nota qo'yib qo'ygan. Birinchi sinf bola u notani qayerdan biladi? Shuning uchun mana birinchi sinf musiqa kitobiga imkoni boricha sodda qilib bolalarga tushunarli shu notani yozishdan, o'rgatishdan, qiziq qilib o'rgatish bilan birgalikda yoniga interaktiv ham qo'shdik. Ya'ni mana masalan, mana sunnay. Sunnay qanaqa chaladi degan masala. Yoki o'zingizning milliy chalg'asi bilan doira. Yoki mana nog'ora kelon qo'shing konsert bo'ladi. Endi shu bilan birgalikda bolalar bari ashul etishni yaxshi ko'radi. Masalan, o'zbekcha karaoke qilib etsa bo'ladi. Qizildan chiqarmoqchimiz maktab. Qizildan chiqarmoqchi bo'lganda eskichasiga hamma o'qituvchilar anaqa yozsin, kaspe yozsin deylar. O'qituvchi kaspeni qayerdan yozadi? Interneti bo'lmasa, boshqasi bo'lmasa, bunaqa resursi bo'lmasa. Shuning uchun bizning maqsadimiz har bir o'qituvchining qo'liga o'qituvchi kitobi, mana aytganimdek, o'qituvchi kitobi, o'qituvchining yoniga hamma o'sha taqdimot, mana onlayn darsni ko'ryapsizlar, maktab anaqada televizorda har biri bir taqdimot qo'yadi. Xuddi shu taqdimot materiallari va shu bilan birgalik qo'shimcha resurs. Ya'ni har bir o'qituvchida imkoni boricha yaxshiroq dars berishga imkoniyat yaratib bermoqchimiz. Ma'lumki, Toshkent viloyatining turistik imkoniyatlari juda ham keng va prezidentimiz ushbu yo'nalishdagi loyihalar bilan tanishish jarayonida mavjud imkoniyatlardan samarali foydalanish bo'yicha aniq ko'rsatmalar berdi. Prezidentimiz alohida bugun ikkita yo'nalishga ham e'tibor berdilar. Toshkent viloyatining 3 ta tumanida, Bo'stonliq, Ohangaron va Parkent tumanlarida haqiqatan ham juda katta turizmni rivojlantirish va yangi ish o'rinlarini aholimiz uchun qo'shimcha daromad manbalarini yaratish bo'yicha imkoniyatlarimiz mavjud. Shuni samarali foydalanish uchun yangi loyihalarni taqdimoti ham bo'lib o'tdi. Bunda ushbu tog'li hududlarda yangi mehmonxonalar, mehmon uylari, oilaviy mehmon uylarini yaratish bo'yicha u yerda yangi tog'dor yo'llarini kerakli turistik infratuzilmalarni yaratish bo'yicha topshiriq berildi. Yana bitta yo'nalish bu albatta mana viloyatda ko'plab sport inshootlarimiz bor va ushbu sport inshootlariga ko'proq yoshlarimizni jalb etish. Bu borada mana bir nechta viloyatda loyihalarni amalga oshirish bo'yicha hozir rejalarni ishlab chiqdik. Shu jumladan mana mavjud stadionlarimizni transformatsiya qilib, ularni arena konseptiga o'tkazish. Yana bitta muhim yo'nalish bu albatta shu yosh iqtidorli sportchilarni seleksiya qilish, ularni seleksiya qilib, tarbiyalab, keyinchalik ularni transfer qilish orqali ham ushbu, demak, arena endi yaxshi bilamiz, odatda yirik o'shanaqa arenalarda yetakchi sport klublari ham o'ynashadi va ularni o'yinchilarni keyin transfer qilish orqali ham demak o'sha katta stadionlarni yoki arenalarni xarajatlarni qoplash bo'yicha ham demak qo'shimcha manba sifatida foydalanishadi.
Shu yerning o'zida sog'liqni saqlash sohasidagi taqdimotlarga ham e'tibor qaratildi. Davlat rahbari ayni yo'nalishda ham viloyatda ko'plab muammolar mavjudligini ta'kidladi va ularning eng kattasi bu mutaxassislar yetishmasligidir dedi. Prezidentimiz avvalambor hududdagi ta'lim muassasalarining imkoniyatlaridan foydalangan holda uning yechimiga e'tibor qaratish, qishloq joylarini ham malakali mutaxassislar bilan ta'minlash bo'yicha ko'rsatma berdi. Sohadagi yana bir muammo Toshkent viloyati aholisi uchun ham xizmat qiladigan ko'plab klinikalar poytaxtda joylashgan. Bu odamlar uchun noqulaylik tug'diradi. Ushbu muammoni hal qilish uchun aniq vazifa qo'yildi. Aholi kelishiga qulay joyda zamonaviy shifoxona tashkil qilib, hamda uni malakali mutaxassislarni tayyorlash uchun klinik bazaga aylantirish to'g'risida ko'rsatma berildi.